Erkeklerde uçraydıgan kesellik, prostata şamollaşı, prostata bezi yallıqlanışı, peşopka tez tez katlaş, tomçalaş, açışış, ikilamçı bepüştlik, cinsi zayıflik, tez boşanıp koyuş halatları küzatılsa, darhol Türkiyelik urolog Yunus Tur bilan bağlanıp öz muammolaringizga barham berin. Malumot uchun 55 kodu bilan 503-2200 rakamlarga qo'ng'iroq qiling. Haytgancha Turfa olam kanali nomidan murojaat qilgan bemorlarga chegirmalar mavjud. Prosta mixni YouTube Turfa olamdan qabul qildim. Zo'r. Shoshiling, 55 kodi bilan 503-2200. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Xabaringiz bor, 11-sentyabr kuni Qo'shma Shtatlar davlat kotibi Antony Blinken hazrati oliylar bilan Britaniyani yangi tashqi ishlar vaziri Kiyevga, Zelenskiyga g'arbni fojiaviy ruxsatini topshirish uchun borgan edi. Britaniyani Guardian agentligini tasdiqlashiga ko'ra, Britaniya tashqi ishlar vaziri David Lammy 11-sentyabr kuni Kiyevda Zelenskiyga ushbu halokatli ruxsatni bergan. Guardianga ishonilsa, bundan keyin Britaniya hukumatı Ukraina armiyasiga Londonni Storm Shadow raketalari orqali hech qanday ikkilanishsiz Rossiyani istalgan nuqtasiga zarba yo'llashga ruxsat beradi. Britaniyalik siyosatchi David Curtonni Guardianga Londonni Kiyevga ruxsati bo'yicha izoh berishcha, Britaniya bilan Amerika Qo'shma Shtatlari o'zi bilgan holda Ukrainaga jahon urushi boshlashga ruxsat berdi. Sababi Rossiya Storm Shadowlarni o'z hududidagi infratuzilmalarga zarba berishini javobsiz qoldirmasligi aniq va Zelenskiy boshliq Kiyev rejimi David Curtonga ko'ra G'arbni ushbu ruxsat orqali o'zini maqsadiga 100% erishdi. Boisi endi urushni to'g'ridan-to'g'ri ishtirokchilari soni ortdi. Ukrainaning Union agentligini xabar qilishicha 11-sentyabr kuni Qo'shma Shtatlar davlat kotibi Antony Blinken janobi oliylari Washingtonni Kiyevga yana 700 million dollar yordam qilishini bildirgan. Blinkinga ko'ra, Oq uy tomonidan Ukrainaga beriladigan navbatdagi 700 million dollar faqat va faqat Ukrainani Rossiya tomonidan vayron qilingan energiya tizimlarini qayta tiklash uchun sarflanadi. Va Blinkinni va'da berishcha, Zelenskiy bilan Biden 13-sentyabr kuni Amerika Qo'shma Shtatlarida uchrashadi. Unionni urg'u berishcha, Zelenskiy 13-sentyabr kuni Rossiya ustidan g'alaba qozonish rejasini Bidenga taqdim qiladi. Bu rejada qanday harakatlar nazarda tutilgani haqida esa hozircha axborot yo'q. Ammo Zelenskiy shu reja orqali Ukrainani butunlay yakson qilishga ishonmoqda. Eslatib o'tamiz, 11-sentyabr kuni Ukraina fuqarosi Vladimir Zelenskiy rasman yer sayyorasida hech kimni Ukraina uchun Putin bilan kelishuv imzolashga haqqi yo'qligini bildirdi. Zelenskiyga ko'ra, u 2 yil oldin Putin bilan qandaydir bitim yoki shartnoma imzolashni taqiqlash to'g'risida qaror qabul qilgan va ushbu qarorni hali Zelenskiy bekor qilganicha yo'q. Shuningdek, Zelenskiy Ukraina nomidan kelishuv imzolashga hech bir davlat rahbariga huquq ham bergan emas. Bundan kelib chiqadiki, Ukraina urushi bo'yicha tinchlik bitimi hali beri imzolanmaydi. Bilmaganlar yoki eshitmaganlar uchun eslatma. 1-oktyabr kuni NATO bosh kotibi Jens Stoltenberg o'z o'rnini rasman Gollandiyaning sobiq bosh vaziri Mark Ruttega bo'shatib beradi va bundan keyingi urush harakatlariga shuningdek Ukrainaga qurollar yetkazib berishga endi Mark Rutte xuddi Stoltenberg singari qog'ozda va minbarda boshchilik qiladi. Aslida esa harbiy blokni har doimgiday Oq uy qanday xohlasa shunday idora etadi. Endi Litvani o'zi iqtisodiy jihatdan og'ir ahvolda bo'lishiga qaramay, Ukrainaga ajratgan navbatdagi yordam paketi haqida qisqacha so'z yuritamiz. Belarusni Belta agentligini ma'lum qilishicha, 11-sentyabr kuni Litva Ukrainaga Rossiyaga zarba berishga qodir raketa va dronlar uchun umumiy 10 million yevro miqdorida pul ajratgan. Bu haqidagi xabarni tasdiqlagan Ukraina mudofaa vaziri Rustam Umerovga ko'ra, Litva Ukrainaga uzoq masofadagi nishonlarni yo'q qiluvchi dronlar qolaversa, raketalar sotib olish uchun 10 million yevro pul ajratgan va bu pullar so'zsiz Qo'shma Shtatlarga Rossiyaning ichkarisidagi infratuzilmalarni yo'q qilishga qodir raketalar sotib olish uchun yo'naltiriladi.
Endi Zelenskiyni Shimoliy Koreyaga yo'llagan tahdidiga o'tamiz. RBKni Ukraina bo'limiga ko'ra, Vladimirlarning kenjasi 11 sentyabr kuni Kiyevda David Lamme va Blinkenlar bilan uchrashuvda Pxenyanga yana sanksiyalar bilan tahdid qilgan. Zelenskiyga ko'ra, Kiyevda Pxenyanni Moskvaga raketalar yetkazib bergani to'g'risida isbotli dalillar mavjud. Ammo Tehronni raketa berganini isbotlashni hozircha imkoni yo'q. To'g'rirog'i bunga Ukrainaning dalili yo'q. Shu boisdan Kiyev Pxenyanni dushmanligi uchun uni sanksiyalar bilan jazolanishiga erishadi va Pxenyan tashqi dunyodan yanada ko'proq vaqt uzilib qoladi. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.